Assalomu alaykum, Chorva Otabek kanali qadri baland qadrli obunachilari, chorvador aka ukalarimiz. Mana bugun haftaning shanba kuni 21-fevral 2026-yil. Mana 11 bosh ko'rishinglar Begavot, Yangi Qo'rg'on, Qirg'iziston toza bo'zalarimizni ziborni qilib terib olib tushib bo'lganman akalar, ukalar, obunachilarimga deb. Biz bir boshdan narxlarini, bo'ylarini ko'rsatib o'taman. Kimga yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu bo'zagimiz, bu ikkalasi jup Yangi Qo'rg'on Begavot mesni bo'zagimiz obunachilarimizga. Haligi odamni yolg'on gapirib qirg'iz deb haligi aldab satish kerak yo'q. Ikkalasi nima? Ko'z orqa boshlarini ko'z mana bo'zagimizni. Gavda boshlari, yoshlari ikkalasi bir yashar atrofida asli. Bir haligi 7 oylik, 8 oylik deb yolg'on gapirish kerak yo'q. Ikkalasi bir yasharga yetib bo'lgan, ammo kuragi yo'q, bo'zak. Mana gavdalarni o'lchab o'taman, mana ko'rishingiz mumkin. Yaqinroqdan olib keling. Mana ko'rishingiz mumkin, mana gavda boshlar mana qo'lida turibdi. 1.15 plusga ketaveradi. Endi 1.20 desam yolg'on bo'lib qoladi. 1.15 plusga olaman, nima ko'rinib turibdi. Oyoqlarini ko'rsatib o'ting, orqa boshlarini, oyoqlari ham baquvvat, haligi yemga tayyor bo'zaqlarimizdan bular. Ilishadi, bundoq ikki oy baqib, yemlaverishadigan holatdan-da bu bo'zaqlarimiz haligi. Bulusini ko'rsatib o'taman, oyoqlarini, orqa boshlarini. Mana ko'rishingiz mumkin, mana bu gavda boshlari mana. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu ham 1.15 plusga ketaveradi. Oyoqlarini ham bir ko'rsatib o'tay, ingichka oyoq emas, stakan tuyoq. Mana. Bo'zaqlar xudo xolasa boqsa haligi rahmatini aytadigan bo'zaqlarni akib qo'yaman obunachilarimizga. Mana ko'rishingiz mumkin. Ikkalasini. Ana. Bo'ldi. Endi bu narxlarni aytingchi Otabek. Bu ikkalasiga narxi qiziqda, narxi. 18 milliondan berishsin jupiga. Xayri bor, o'tib beraman. Kami bor ha? Kami bor, 18 milliondan kami bor, o'tib beraman. Aloqaga chiqishaveradi. Chorva Otabekdanmiz deyishsa bo'ldi. Uka o'zingni obunachilaringdanman deyishsa. Oyoq qo'llari ham baquvvat ekan, qo'qalarni. Kalla boshlari ham mana. Xudo xolasa yaxshi. 18 milliondan kami bor. Bo'ylari 1.18, 1.20 ga yaqin buqalar. 1.15 plus kelishaveradi. Ha, yemga tayyor ekan mana shu ham. Yem bersa bo'ladi. 18 milliondan xayri. Bular-chi, bulari. Bular aka toza qirg'iz ikkalasi. Haligi bu ikkalasi ham o'ta yo'g'on buqalar ekan-ku. Begavotdan olganman, toza qirg'iz uni ikkalasi ham. Mana sementdangi bir maqtash hojat yo'q ekan buqalarni. Orqalarini ko'zting aka, oyoqlarini ko'zting o'zi. Ko'rinib turibdi, buqani bilgan odam ko'rib tushib olaveradi buni bitta ko'rganda. Toza qirg'iz boqaman deydigan odamlarga. Mana ko'ryapsiz, mana qo'l yetmayapti, qo'l yo'g'on ekan. Mana. Yashi yosh-a, kuraga chiqmagan-a Otabek? Kuragi yo'q, shu bir yasharga yetib bo'lgan, ammo bo'zak. Kuragi yo'q, bo'zak. Mana bo'ylarini o'lchab o'tamiz, mana ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Gap bo'yda emas, sifat yo'g'on buqa olaman deganlarga buqa ikkalasi ham ideal ekan, shu ham. Ko'rishingiz mumkin, bo'ylari. Iti ham bor. Mana 1.15 chiqyapti bo'ylari. 1.10 plus ketaveradi. 1.15, 1.15. Mana keyingisi mana. Ikkalasi ham itli narsalar bu. Buni ham yanini ham ko'rsatingchi mana shu yerda. Oyoqlarini ham ko'rsatib o'tayman, bo'zagimiz oyoqlari ham yaxshi ekan. Illiklar baquvvat buqa ekan. Mana keyingisi bu. Mana bu ham 1.15. Ko'rinib turibdi mana. Yaxshi, yaxshi. Kallalari ham baquvvat oq tumshuq ikkalasi ham. Qani bir yechib chiqazasizmi mana shu birortasini? Ikkalasini ko'rsatib bittasini yechang, bittasini. Xudo xolasa obunachilarimiz rahmatini aytishadi, olgan odam. Qirg'iz boqaman deydigan akalarimizga-da bu. Toza qirg'iz quloqlarda emlari ham bor ekan buni. Hech qaysi. Bak bo'zani ko'ring. O'ta beg'uborda yog'och narsa. Toza shved qirg'iz bo'zagimizdan. Badani ham zo'r ekan. Quvvatlarini, kallalarini, oyoqlarini ko'rsatib o'tavering. Juda beg'ubor, yog'och narsa. Yo'q. Kattalar Oq qo'lov ham mana. zo'r ekan bu qani. Ana shunday Tiyolari holatda mana keyingisini ham ko'rsatib o'tavering. Tiyolari ham unaqa o'sib ketgan emas. Yemovchi mog'iga hamma Rahmat. narsasiga bir hafta garantiya beraman mana. Bunisini ham ochiqroqdan ko'rsataylik mana bundoq. Bu 1.15 plus ha. Ha, 1.15 plus 1.15 deb ilishaveradi. Mana. Mana keyingisi ham mana. Ochiqroq ko'rsating. Yo'g'onligi ham. Oyoqlari ham baquvvat istagan tuyoman. Ko'tdi. Boqadigan odamlarga. O'la. Otabek, narxi ham u 21-22 emasmi bularni? Yo'q aka, obunachilarimizga yengil qilib beramiz aka bu ikkalasini. Yo'lda qilib at, yo'lda yaxshi mol ekan, olgan odam baraka topadi bu qolarni. Aka 19, 19,5 emas bunga. Yopishtirib at. 18 million 700 mingdan berishsin xayri bu. Vodiy bo'ylab dastavkasini qilib beraman aka. Go'zallarim. Bu qolarni olgan odam baraka topadi. O'ta baquvvat bu 18 qolar. million 700 mingdan xayri bu. Bo'ldi. Mana keyingilarimiz mana shved gibrid местный o'zimiz begavor ikkalasi ham. Yani ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Bu ham yoshlari 1 yasharga 1 yashar 1 yashar emas asli bir 10 oylik atrofida deb bilishaveradi. Mana bu qolar. Ko'rsatib o'taylik, mana 10 oylik va gaz yoshlari. Qolar xudo xolasa yaxshi. Mana gaz yoshlari O'lchab aytaring bo'lsin ya. mana. Yaqinroq olib kelsangiz obunachilar o'zi ko'rib olishadi mana. Ayting, ayting, ayting. Mana 1.15 toza turibdi 1.15. Bo'ldi. Toza 1.10 plus Yo'q, 1.15. Yoqqan odamga o'lchab beradi. Uka videoda u edi, bu edi deydiganlarga mana 1.10 plusga ketaveradi. 1.15 1.15 chiqyapti plus chiqdi-ku. Yo haligi yolg'on gap bo'lmasa ilishaveradi mana. 1.15 plus. Salkam 1.20 buni ham bo'ldi. Mana keyingisi shved paroda bo'zagimiz. Oyoqlarini ko'rsatib o'ting. 1.10 plus bu mana. Ko'rinib turibdi. 1.15 chiqyapti-ku. Yo endi 1.15 1.10 plus kelishaversin. Mana bo'zagimiz mana holatlari, yepichi. Bu ikkalasini aka sharasga ham garanti. Bular Sholoq kasaliga ham. obunachilar, xudo xolisa bu bo'zalarimiz yashir oqsil kasalidan, sholoq kasalidan tuzalgan. Xudo xolisa ko'ngildan to'q qilasizlar. Zo'r bu qala. Bir hafta, yashiriga bir hafta doktorlar bilan ko'rib olishaveradi. Aka bu jupiga obunachilarimizga Chorva Otabekdan chiqdi deyishsa. Xo'p. 17 million 200 mingdan berishsin, xayri bu. 17 million 200 mingdan xayri bu ikkalasini. Jupga olamiz deyishsa mana ikkalasi. Qola yaxshi xudo xolisa. Mana. Mana ular endi, bular Bu ham ham yaxshi mana ekan. bu jupi ham ikkalasi. Uchalasi o'zi bir xil shekilli bu uchalasi yo. Mana ikkala jup alishsin. Jupini ikkala alishsin. Jupini. Ikkala jupini ataman. Mana ular ham yaxshi ekan. Yo'g'on. Oyoqlarini, gavda boshlari 8 oy, 9 oy atrofida mana buzoqlar 10 oygacha. Va uchalasi bitta jupda chunki. Mana shu 5 tasini bitta qo'ysangiz ham bo'laveradi Otabek. Mana ular ham yaxshi ekan. Mana oldida Oldilarini kalla boshlarini oq tumshuq, oq quloq Mana. Yemovchi aka bir hafta. Buzoqlarimiz. Mana buqalar haqiqiy buqa kalla. Mesni ichida Qirg'izistonlik ham bor. Unaqa Surxondaryo, Jizzax, Voha mollar emas. Mana oq tumshuq, oq quloq deganlarda mana. Sog'lom xudo xolisa buqalar. Mana uchtasini aytasizmi? Men ikkalasini aytaylik. Birinchi men ikkalasini. Uchalasi o'zi bir joyga man bir kishini nima ekanda uchta olaman degan. Ayting bo'pti. Men ikkalasi, men gavda boshlari mana. Ayting, o'lchab ayting, mana yo'g'onliklar ham xudo xolisa. Mana 1.10 plusda turibdi bo'zagimiz. 1.10 plus. Mana hozir bunisini ham o'lchab ko'ramiz. Ikkalasi ham tengda, bu ham 1.10 plus. Mana. Aka ikkalasiga, bu ikkalasiga. 16 million 800 mingdan berishsin, xayri bu. Ko'rib Otabekdan chiqdim uka, obunachiyman man seni. YouTube'dan, Instagram'dan videolaringni ko'rib olaman deyishsa mana. 16 Mol million xudo 800 xohlasa mingdan. Mollar sifatlari yaxshi. Ertasi bor mollar. Boqadigan akalarimizga, dehqon akalarimizga mana. Uyda ilib haligi bozorda cho'chib qolgan shari uy Orqa oshlari xudo xohlasa hamma joy zo'r ekan misollar mana. Shved parodi mana. O'lchab qo'y. Korpus. O'lchab qo'y. Mana, O'lchab qo'y. mana bu yerda. Biri 10. Biri 10 mana. Biri 10. Biri 10. Bunisi ham shunaqa 1.10 plyus. Mana bunisi ham. Bunisi ham shunaqa 1.10. 1.10dan Biri 10. ekan. Uchalasi ham biri 10 aka. Narxini yo'lda qilib at. Aka, bu uchalasiga Cho'ri Otabekdan chiqdim deysiz 15,5dan bar aka. 15,5dan Ozroq o'tib beraman aka, xayri bu. 15,5 milliondan zo'r narx bo'ldi o'zi, yana o'tib berar ekanman. Biri 10. Biri 10 Oddiy plyus bo'ylab mollar. dastavkasi bor. Oyoq qo'llari yo'q, hamma Yemi joyi. ochma aka bir hafta. Tinchini sog' aka, xudo xolasa bo'zalarimiz. O'ynab turgan bo'zalar aka. Oyoq qo'llari. Oyoq qo'llarini, kallalarini ko'rsatib o'tavering aka. Mana. 15,5 million so'mdan bo'ldi bu qolar. Kami ham bor Kami dedi. bor, o'tib beraman. Mesni Begavotni bo'zalari, unaqa vohani bo'zalari emas bu mollar. Oqtumchi oqquloq bo'zalar, yemi Orqa ochma aka bir oshlari. hafta. Mana. Ko'rsatib o'tavering aka, bexijolat. Aybi nuqsoni yo'q bo'zalarim, xudo xolasa. Obunachilarimga deb toza-toza istab tushganman, terib-terib aka. Mana. Bo'ldi, mana. Eling. Aloqaga chiqaverasizlar obunachilar. Manzil Namangan viloyati, 3 tumani. Yorqo'rg'on mol bozori desa ko'pchilik taniydi. O'sha Yor bozoridan ozgina tevaroqda uy. Mo'njal Yangicha stadion ko'cha. Mo'njal. Telefon nomerlar 93lik 102 63 63 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar akalar, ukalar. Video yoqqan bo'lsa, bittada like tugmasini bosib qo'ysa na bo'ldi. Podpiska bo'lmay ko'rayotgan akalar, ukalar, podpiska bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa bundan-da chiroyli, sifatli bo'zalarni olib kelishga harakat qilaman.